Yo'lda qoramushni ko'rib qolsangiz nima qilasiz? Qaydi, men qitmachilik qilaman, tosh otib. Nimaga? Chunki qitmachiligim tutib qolishi mumkin. Qitmirchiligingiz qanday qilib tutib qoladi? Chunki zekib ketgan paytlarimda qitmachiligim tutib qoladi. O'shanda qilaman. Qitmir deb chaqirishsa xafa bo'lmaysizmi? Yo'q. Nimaga? O'g'il bola hech qachon xafa bo'lmaydi. Qizlar ko'chada masxara qilishsa nima qilasiz? O'tib ketaveraman. O'tib ketaverasizmi? Ha. Nima bermasdan? Hayvon bermasdan o'tib ketaveraman. Qo'y, shunda bittasi kelib tars qilib urib ketsa-chi? Keshtonini hech qo'yman. Qochib ketsa-chi? Qochib ketsa tutib olaman. Tutolmasangiz-chi?